Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ogohlantiradi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 apreldagi 178 sonli qarori bilan haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasini ro'yxatdan o'tkazganligi to'g'risidagi guvohnomalar, ularning berilgan sanasiga muvofiq, ya'ni 2010 yilgacha berilganlari 2023 yilning 31 martiga qadar, 2010-2012 yilda berilganlari 2023 yilning 30 iyun kuniga qadar, 2013-2015 yil larda berilganlari 2023 yilning 30 sentyabriga qadar hamda 2015 yildan keyin berilganlari 2023 yil 31 dekabr kuniga qadar yangi namunadagisiga almashtirilishi majburiy deb belgilangan. Diqqat qiling, almashtirilishi belgilangan muddat o'tgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi. Hurmatli fuqarolar, agarda siz ayni damda yaratilgan qulayliklardan unumli foydalanib, eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini yangisiga almashtirib olsangiz, muddat yaqinlashganida uzundan uzoq navbatlarni oldini olasiz.